حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. تليفوندا نكاح اوقتشليك حكم خنقا دتلر. تليفوندا نكاح اوقتشليك بولادي شرطلار بار فقط. Xoh u kuyov qamoqda bo'lsin, xoh ozodlikda bo'lsin, undan qat'iy nazar shartlari bor. Shartlari shuki, ayol kishi va erkak kishini oldida shu guvohlar turishligi kerak. Erkakni oldida ham ikkita musulmon inson guvoh turadi, masalan, ayolni oldida ham shunaqangi guvohlar turadi. Ya'ni bu guvohlar nimaga turadi? Aslida nikohni o'zining shartida, chunki guvohlar borligi va yana uning ustiga o'sha nikoh o'qitilayotgan odam, ya'ni bizdan g'oyibda turgan odam, telefon orasida turgan odam haqiqatda o'sha ayol yoki o'sha erkak ekanligiga guvohlik bergan ikkita inson turadi. G'oyibdaligi uchun biz o'sha insonning shaxsiyatini aniqlashtiramiz, ya'ni va yana ayol kishining mahri turadi, nima valisi turadi albatta, ayol kishining valisi. Ayol kishining valisi o'sha telefon orqasida turib ruxsat beradi u ayolga o'sha erkakka nikohlayotganligi haqida. Shu bilan bu yerda bir nikohda o'quvchi inson bo'ladi. Nikohda o'quvchi inson deganligimiz ikki tarafni roziligini olib, ikki tarafni bir-biriga bog'lab qo'yadigan odam bo'ladi. Mana shu bilan nikoh o'qitiladi inshaalloh. Buni hech qanaqangi zarari yo'q. Chunki bu hozirgi kundagi aloqa vositalarida shubha yo'q deyarlik. Orqada turgan odam boshqa odam bo'lishligiga, o'sha shubha bo'lgan taqdirda ham yuqoridagi ikkita musulmon inson guvohlik bersa, o'sha shubha shu bilan daf bo'ladi. Inshaalloh shu bilan nikoh o'qib qo'yishlik bo'laveradi. Bu risola bilan nikoh o'qitishlikka o'xshab ketadi. Ya'ni shunaqangi qilib maktub orqali nikoh o'qitishligi va maktub orqali taloq tushishligi, masalan, fiqhda bor narsa bu. Maktub orqali taloq tushadi. Demak, nikohni yechilishligi bo'lyaptimi? Maktub orqali nikohni bog'lanishligi ham xuddi shunday maktub orqali bo'laveradi. Taloq ham shunday, telefonda berilgan taloq yoki hozirgi kundagi mana shu SMS qilib jo'natilgan taloq hammasi tushadi. Shuningdek, uni nikohdan bog'lanishligi ham tushaveradi inshaalloh. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar.